Assalomu alaykum do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, bugun siz yaxshi ko'rgan shou g'alati kommentariyalar. Do'stlar, bu sonida biz faqat g'alati kommentariya o'qimaymiz, o'rta-o'rtasida ba'zi yaxshi kommentariyalarni ham o'qib o'taman. Shuning uchun qani tayyormisizlar? Ketdik. Stop. Do'stlar, men sizlarga juda muhim yangilikni aytmoqchiman. Do'stlar, shu kunlarda 1-2 kundan keyin kanalning nomi o'zgaradi. Bilib qo'ygan yaxshidan Ayubxon degan nomga o'zgaradi. Kanalning nomini o'zgartirishimning sababi oddiy do'stlar. Bilib qo'ygan yaxshi degan nom juda uzun va ba'zi odamlar hatto tushunmaydi, birinchi eshitgan odamlar. Shuning uchun qisqa qilib, londa qilib Ayubxon deb nom qo'yaman. Ha, aytgancha do'stlar, albatta sizlar ham o'zingizni versiyangizda, ya'ni o'zingiz qanaqadir bir qiziqarli nom o'ylab topishingiz ham mumkin, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Men o'qib chiqaman, agar dahshat, Ayubxondan dahshat nom bo'lib qolsa, o'shani qo'yishim mumkin. No, meni maqsadim Ayubxon qo'yish. Shuning uchun do'stlar, 1-2 haftadan keyin bilib qo'ygan yaxshi kanali emas, Ayubxon deb yozsanglar, men chiqishni boshlayman. Bu videoni do'stlar YouTube'ga joylab bo'lib, men keyingi videolarimda ham aytib o'taman, nomini o'zgartiryapman kanalni deb, chunki hamma bilishi kerak, hamma ogoh, obunachilarim ogoh bo'lishi kerak bu xabardan. Keyin 1-2 videoda aytib o'tganimdan keyin kanalni nomi o'zgaradi. Bo'ldi do'stlar, shu gaplarni aytmoqchi edim, Instagramga obuna bo'linglar, hammalarga xayr. Xayr. Hazil. Do'stlar, mana endi kommentariyalarni o'qishimiz mumkin. Qani, ketdi. Birinchi eng rasvo kommentariyadan boshlasak. Gapirishni o'rgan chumo. Nimaga sh ni o'rniga w qo'yasanlar? O'zbek tilida sh yo'qmi? Rus tilida sh yo'qmi? Ingliz tilida sh yo'qmi? Sh harfi. Yo shu bunaqa sayt bormi? Gapirishni o'rgan chumo.com. Tekshirayichi, 5 minut kutib turinglar. Do'stlar, o'sha saytni tekshirdim, gapirishni o'rgan chumo.com da. U yerda bu kommentariyani yozgan odamni nimaga miyasi yo'q haqida ma'lumotlar bor ekan. Keyingisiga o'tamiz. Ayubxon yezalak. Bo WQ ma'lumot yo'q. Ha, boshqa. Yana W qo'yapti, voy W inga svolichlar. Unaqa yozishmi? Kibrlanib ketibsan, Ayub. Men kibrlanib ketganim yo'q. Kibrk bo'lib ketdim. Oka, qachon meni kommentim chiqadi? Jonimni Jabborga berdim-a? Chochim oqaraydi-yapti. Kommentim chiqquncha og'zimdagi nosim bilan til tortmay o'lib ketmasam bo'ldi. Sizni sochingiz oqarib ketmagani bilan, og'zingizda tov nos bilan til tortmasdan o'lmaganingiz bilan tabriklayman. Tupoy, 1996-yilmas, 2003-yil o'lgan u, o'ylab topmagan voqeani o'zi aytgan, o'z og'zi bilan bilmay turib bu haqida ma'lumot olish bemagurchilik, juda ham ma'nosiz, debil, seni zo'rlashgan bo'lsa kerak, shunga shunaqa gapiryapsan. Sizni miyangiz zo'rlashgan bo'lsa kerak, shunaqa yozyapsiz. Keyingisi. Izlaringdan o'pay ayab Ayub. Elmurod Husanov yozyapti. Birinchi anu avtobus ezvordi-yu, keyin nimani bo'lsa video qilib chiqarishormagin. Men blogerman, xohlagan narsamni chiqarishim mumkin. Masalan. Assalomu alaykum do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, men bugun ovqat qilaman, shuni videoga olib sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Qani ketdik. Ha, choy ichyapman do'stlar. Noy yapman do'stlar. Bugun mana hozir un sotib oldim. Mana shakar ham sotib oldim. Shakar. Ha, mana qiz stakanda choy ichyapman. Ko'ylagim olganman. Obunachilarim xabardor bo'lish kerak, men blogerman. Assalomu alaykum do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Blogimga xush kelibsizlar. Biz mana hozir do'stlar, demak, hoji tak, buni olmay qo'yavering-cha, pazor bo'lib ketyapti. Tak, bugun sizlar bilan cho'milamiz hammomda. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir men uxlayman. Uxlayman, ha? Qaranglar, uxlayman hozir men. Avvalo ko'zingizlar uzmanglar uxlayotganimda. Ha, keyin tush ko'rishim ham mumkin. Tush ko'rishim ham mumkin. Assalomu alaykum do'stlar. Ayub vlogga xush kelibsizlar. Inomjon Ortiqbayev yozyapti. Molodets, gap yo'q, yana kutib qolamiz shunaqa prikollardan. Rahmat, yoqqanidan xursandman. No do'stlar, bilinglar, bu hali boshlanishi nima deydi? Razminka. Shunaqa g'alati yangiliklarni qilib, bunday qizib turib. Keyingi kommentariya juda g'alati. Shunaqa videolarni qo'yaverib, z qilding, lekin shuni ham noto'g'ri yozib, so'kinishni noto'g'ri yozam, qivordi harflar. YouTube'da ham rasvo narsalarga to'ldirish vording. Billa.
Billa, yotibdi ham, yotib turib ham, yotib. Oshqovoq, yotibmas, YouTube. Voy oshqovoq. Hazillaringiz juda zo'r, yana kutib qolamiz. Yoqqanidan xursandman. Bu shor boshlanadi. Mana do'stlar, shunaqa video chiqdi, o'ylaymanki sizlarga yoqdi. Nimaga yoqmaydi? Nima men bir narsa chiqardimmi yomon narsa? Nima men bir kimnidir yomonladimmi? Atvet bosdimmi? Atvet yozdimmi? Nimaga yomon? Nimaga senga yoqmadi? Qani aytib berchi? Tomosha qilaman. Aqlsizman degin. Xullas do'stlar, keyingi videolarda men sizlar bilan ko'rishaman. Eslatib o'taman, kanalni nomi o'zgaradi Ayubxonga. Shuning uchun do'stlar, men sizlar bilan xayrlashib qolaman. Keyingi g'alati kommentariya, g'alati yangiliklar va yana yangi shoularda ko'rishguncha hammangizga xayrmas. Ko'rishguncha. Tok-tok-tok-tok-tok-tok. Stop. Instagramga kim obuna bo'ladi? Ha? Instagramda endi 770 tami 80 ta obunachi bo'pti. Qani 50 ming ta obunachi u yerda? Nimaga yo'q? Ha? Ya qonunda yozilgan Ayubxonning Instagramiga obuna. Toba qildim, Instagramga obuna bo'linglar. Xayr bo'ldi. Zo'r suratlar chiqadi, obuna bo'linglar.